Assalamu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun siz bilan biz Cambridge Preliminary Test 3-chi kitobini yechib chiqamiz. Ya'ni unda 4 ta B1 darajasidagi 4 ta practice test berilgan. O'sha testlarni, demak, birinchi test 1-ni, reading tahlillarini hozir ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, part 1 da berilgan ekan. Part 1 da questions 1 to 5, ya'ni birinchi savoldan 5-chi savolgacha savollar berilgan. Look at the text in each question. What does it say? Mark the letter next to the correct explanation. A, B or C on your answer sheet. Demak, aytayapti, o'sha tekstdagi har bitta savolga qarang va u nima demoqchi. Keyin to'g'ri javobni belgilang. Demak, mana bu rasmchalar ichida tekstlar berilgan. Mana shu tekstlarning ma'nosi jihatidan kelib chiqib, to'g'ri javoblarni belgilaymiz. Xo'p, demak, birinchi savolni boshlaymiz. What a fantastic city we found. The restaurant you recommended, but it was shut. Menu looks good, Lulu. So we'll definitely go before we leave. Elena and Tim. Demak, qanday ajoyib shahar. Biz bizga tavsiya bergan restoranni topdik, ammo u yopiq ekan. Menyulari juda ham yaxshi tuyuldi. Shuning uchun biz albatta ketishimizdan oldin u yerga boramiz. Demak, mana shu mazmunga to'g'ri keladigan multiple choice ko'rinishidagi ABC javobdan qaysi biri ma'noga yaqin bo'lsa, tekstdagi ma'noga yaqin bo'lsa, o'shani belgilaymiz. A javobda. Elena and Tim have discovered another good restaurant. Elena bilan Tim, demak, boshqa restoran kashf qildi. Yo'q, bu javob umuman to'g'ri kelmaydi. B variant. Elena and Tim think the restaurant's prices are reasonable. Elena bilan Timning fikricha, demak, restorandagi narxlar hamyonbop. Xo'p, bunga indamaymiz. C variantga qaraymiz. Elena and Tim will have to try the restaurant on their next visit. Elena bilan Tim, demak, o'sha restoranga keyingi tashrif buyurganlarida bormoqchi, ya'ni keyingi marta shu shaharga kelganlarida bormoqchi. Yo'q, bular shu shaharda shu birinchi hozirgi triplarida, sayohatlarida ketishidan oldin baribir kirib o'tmoqchi. Demak, C variant to'g'ri kelmaydi, B variant to'g'ri keladi. Nima uchun B variant? Birinchidan, o'sha siz tavsiya bergan restoranga bordik deganda, o'sha tavsiya berganligi jihatida, misol, nimasidir yoqqanligi jihatdan tavsiya bergan. Demak, bu yerda ma'no aniqki, demak, narxlari yoqqan, shuning uchun tavsiya berilgan. Keyin menyulari ham juda ham yaxshi baholangan degan joyi ham bor. Aynan shu yerga qarab qo'yishimiz mumkin. Birinchi savol, demak, bo'ldi. Xo'p, birinchi savolimiz, demak, B variant ekan. Keyingi ikkinchi savolga qaraymiz. Xo'p, ikkinchi savolimizda, demak, city buses please have ready the exit fare for your journey. Demak, shahar avtobuslari, iltimos, o'sha nimangiz uchun, sayohatingiz uchun aniq yo'l haqqini tayyor qilib turing. Xo'p, demak, shu mazmunga to'g'ri keladigan javoblarni qidiramiz. A javobga qaraymiz. All city bus journeys cost exactly the same. Barcha shahar avtobuslarining narxlari, demak, aniq bir xil. Xo'p, bu javobga to'xtalamiz, indamaymiz, qisman yaqinroq. B variantga qaraymiz. You need to have the correct money when you board the bus. Demak, o'sha siz avtobusga chiqqaningizdan keyin sizda yetarlicha pul bo'lishi kerak. Yo'q, pul haqida gap ketmagan, bu yerda yo'l kira chiptasi haqida gap ketgan. C variant, you must keep your ticket ready for checking. Siz, demak, o'sha tekshirish uchun chiptangizni tayyorlab turishingiz kerak. Yo'q, aynan bunaqa narsa yo'q. Tekshirish uchun degan joyi ham yo'q. Sizda faqat yo'l kirasi, aniq yo'l kira bo'lishi kerak degan narsa bor. Shuning uchun bo'ladi, ajoyib bo'ladi. Ya'ni exact fare, ya'ni aniq yo'l kira. Demak, mana city bus qo'yilgan. Hamma shahar avtobuslarining narxlari, demak, aniq bir xil shaklda yo'l kirada iborat. Shuning uchun ajoyib to'g'ri keladi. B ham, C ham to'g'ri kelmaydi. Xo'p, keyingisi, Frank Rabbit Records found the CD you ordered arrived today, but some sold it. They're really sorry. They have reordered, available next Monday at the latest, Jane. Xo'p, demak, bu yerda Frank Rabbit Records sizga qo'ng'iroq qildi.
sizning sizda buyurgan CD-ingiz yetib keldi bugun, ammo kimdir uni sotib yuborgan. Juda ham xijolatdamiz, uzr. Ular siz uchun keyingi nimagacha, dushanbagacha, eng oxirgi muddat keyingi dushanbagacha qayta buyurtma qilishadi. Jay yozgan. Demak, Jane Frank yozgan. Xo'p, demak, to'g'ri keladigan izohni qidiramiz. A-ga qaraymiz. To apologize for a mistake with Frank's order. Demak, Frankning buyurtmasi bo'yicha xato buyurtmasi bo'yicha bo'lgan xatolik uchun uzr so'rash. Demak, A javob so'z to'g'ri keladi. Uje aniq B bilan seni ham o'qib qo'yamiz. O'qib qo'yish foydadan xoli emas. B varianti to suggest Frank comes in later this week. O'sha Frankga maslahat berilyapti shu haftaning oxiriga kelishi. Bunaqa joyi yo'q. To say that Frank's CD is ready for collection. O'sha Frankning CD'si kolleksiya uchun tayyorligi aytilmoqda. Yo'q, bunaqa joyi ham yo'q. Demak, A variant bo'lar ekan. Xo'p, 4-chi savol. The pizza place between 12 and 2 p.m. Minimum charge city is 3 pound per person. Demak, pizza place-da 12 soat 12dan soat 2 oralig'igacha har bitta inson uchun eng minimum narx 3 funtdan boshlanar ekan. Demak, to'g'ri keladigan javobni topamiz. A variant, you can buy a meal for only 3 pound at lunch time. Siz ovqatni faqatgina 3 nimaga olishingiz mumkin? Funt sterling olishingiz mumkin tushlik paytida. Bunaqa joyi yo'q. Faqat ovqatni degan joyi yo'q. Bu yerda pizza haqida gap ketyapti va eng kamida degan joy berilgan. B variantga qaraymiz. Demak, A variant bo'lmaydi. B variant, a charge of 3 pound is added to each bill at lunch time. Demak, o'sha tushlik paytida har bitta shu to'lovga qo'shimcha 3 funt qo'shiladi. Aynan bunaqa joyi yo'q. C variantiga qaraymiz. Each customer will have to pay at least 3 pound at lunch time. Har bir o'sha xaridor eng kamida tushlik paytida 3 funt sterling to'lashiga to'g'ri keladi. To'ppa-to'g'ri aynan mana shu javob to'g'ri keladi, chunki aytayapti eng kamida 3 funt sterlingga to'g'ri keladi. Xo'p, 5-chi savolga qaraymiz. Dr. Hatton's students from college secretary. Demak, 5-chi savolda Dr. Hattonning talabalariga kollej sekretari kotibasi tomonidan xabar yuborilgan. Dr. Hatton would like to remind you all that Thursday's lecture is to take place in the library this week only. Start time unchanged. Demak, Dr. Hatton shuni eslatishni sizlarga xohlaydiki, payshanba kungi leksiya kutubxonaga o'zgartirildi, bo'lish joyi faqat shu hafta uchun, lekin boshlanish vaqti o'zgarmagan. Demak, shu ma'noga to'g'ri keladigan javobga qaraymiz. Demak, A variantda. Students should check when this Thursday's lectures begin. Demak, talabalar o'sha payshanba kungi leksiyani boshlanishi qachon bo'lishini check qilishlari kerak, tekshirishlari kerak. Yo'q, bunaqa joyi yo'q. B variant. Dr. Hatton had forgotten to announce the change on Thursday. Demak, Dr. Hatton o'sha payshanba kungi o'zgarganligini e'lon qilishini esdan chiqarib qo'ygan. Yo'q, bunaqa narsa yo'q. C variantga qaraymiz. The location of Thursday's lecture will be different from usual. Demak, o'sha payshanba kungi leksiyaning joylashuvi odatdagidan boshqa joyga o'zgartirildi. Demak, mana bu javob to'g'ri keladi. Part 1da, demak, 5ta savol berilgan va 5ta savolga xuddi shu ko'rinishda javoblar berilgan.